Assalomu alaykum, do'stlar. Kimga shunaqa пеноблок, газоблок apparatlar kerak bo'lsa, оптом narxlarda yetkazib olib borib ishga tushirib bera olamiz. Yevro komplektimizda belida 7 qator profil to'qilgan bo'lsa, taglarida ham 7 qator profil to'qiladi. Kimga shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqaversa, 24 soat ishlaymiz. Bir tomoni uchtalik sharnirli bo'ladi, bir tomoni ikkitalik bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin. Bitta tomoni ruchkalar bo'ladi, bir tomoni ochiladi, ikki tomonga yotadi. Kimga shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqaversa, 24 soat ishlaymiz. Пеноблок ga оптом narxlarda yetkazib olib borib ishga tushirib bera olamiz. Газоблок apparat so'raganlarga газоблок apparatlarimizdan bor. Газоблок apparatlarimizdan turidan qilib qo'yganmiz. Газоблок apparatlarni ko'rishinglar mumkin. Avtomatik so'raysizmi, газоблок nimasini so'rasanglar, hammasini yetkazib olib borib ishga tushirib bera olamiz. Qolipimiz chegirmadan boshlab hammasidan qilib beramiz. Chegirma.